Hammalarga salom bo'ldi. Sizlar bilan Choryev Gaming. Короче, bugungi videomiz ham Buldrup sayti haqida bo'ladi. Bugun ham Buldrup open case qilib necha yuz chiqaramiz, chiqara olamizmi yo'qmi, o'shani haqida ko'ramiz. Короче, bolalar, bu video kommentariyasiga ham 60 yuzga qo'yilgan. Buni qanday yutamiz desanglar, videoga like bosasizlar, menga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib, kommentariyaga ID yozib qoldiringlar. Keyin bitta narsa bolalar, qanchalik ko'p ID tashlasanglar, yutish shansinglar shunchalik baland bo'ladi. Masalan, mana kecha video qo'yishimga qaramasdan hozir video chiqarishga qaror qildim. Hozir bu video kommentariyasiga ham 60 yuz qo'yilgan edi. Buni ham aniqlab ko'ramiz. Mana random saytga kiramiz. Video silkasini shunday qo'yamiz. Mana ketdi. Ko'rishingiz mumkin kommentariyalar. Mana shu bola yutdi. Shuni skrinshotini olamiz. Telegram kanaliga o'tib qo'yishni maslahat beraman. Bolalar, Telegram kanal mana YouTube'da shapkasida bo'ladi. Bemalol o'tib olinglar. Open case'lardan keyin normalniy balans ko'tarilganda UC'lar, har xil narsalar Telegram kanalida bo'ladi. Hozir bu yutgan bolaning 60 UC'sini ham Telegram kanaliga skrinshotini tashab qo'yaman. UC'sini tashab. Короче, bugungi videomizda bizda unchalik ko'p ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Tepada 0 balansimizda turibdi. Bizda hozir ikkita promo kodimiz bor. Bitta 99 lik bilan bittasi oddiy promo kodimiz bor. 32 mida shunday edi. Endi ko'ramiz. Kechagi videomizda 6 ta promo kodga 2,5 ming balans chiqarib ketgan edik. Bugungi videomizda 2 dona promo kodga kamida 120 ta UC, eng kamida 120 UC chiqarib ketishga harakat qilamiz. Endi nasib qilgan bo'lsa, kattaroq UC ham chiqarib ketishimiz mumkin. Ko'raveramiz bolalar. Voy, 760 dan o'tib ketdi-yu. Malades, 100. Normalniy bolalar. Yo'qdan ko'ra bor. 100 ga hozir. Tekin joydan 100 ga. 99 lik case'dan bir ko'p tushdi. Normalniy. Endi PUBG Mobile'da bitta 30 lik case'imiz bor, undan ko'ramiz. Undan ham bitta 100 chiqarib olsa, lekin afshi omadli bo'lardi. Mana 39 ekan, sho'rvaga bor ekan. O'zi ikkita promo kodimiz ham bor. Bugunning hisobiga. Ozgincha qotish bo'lyapti. Ochil. Nima? Davay. Yuqori xavf bilan bosishni maslahat beraman bolalar sizlarga ham. To'g'ri, yuqori xavfda kichkina balans beradi, chunki xavf baland bo'ladi-yu, lekin berganga yarasha normalniy beradi. 79 dan o'tib ketdi. Malatsi. 114 balansimiz bor hozircha. 117 balansimiz bor bolalar. Necha bola normalniy hozirgi 60 UC joyida tekin deganida bolalar. Normalniy hozir biz standoffdan nima case ochsak ekan, kichkinaroq 100 bukonga yetadigan skitkali, mana 50% skitkali case'lardan ochsak qanday bo'lar ekan? Bu yerda qimmat, bu yerda ham chitirga ham bosib ko'raymi ekan tepada. Voy bilan mana 84% ga bosaman. Hemel normalniy beradi lekin. Bu yoqda 305 ga 99 bor ekan. Jojo. Hemelga bitta bosib ko'ray. Bunda shans kam-da lekin. To'g'ri, 89% skitka bo'lgan bilan kichkina balans beradigan epik narsalar ko'p-da mana bunda. 2000 mana bu. Davay. Qo'yonasini debsa, ikkitaga yetmas ekan deb bilib bir bulkon yetmayapti. Davay o'ynaveramiz, bitta sapyor kerakli-da. 5 tikamiz. Shunday bosib, bitta bosamiz mana. Voy, bila omadni qaranglar. Bo'ldi, nixuya qaytib o'ynamayman men. Sapyorga kirishni maslahat bermayman bolalar. Vashshi yaqinlashmanglar unga. Oqizordi-yu, basharaga qarab, shuni tepordi-yu. To'xtanglar-da shuni. Tomoqqa e'tibor bermaysizlar bolalar. Ozgina tomoq og'rigan. Shuni standoffda emas, Kazikida ochsa qanday bo'ladi? Kazikida ham razgon vashshi zo'rda. Bitta bersa yomon beradi lekin Kazikida. Lekin bermasa bermaydi hamda bolalar, shunisi bor. Bolalar, Kazikida unaqa case yo'q ekan. Kazikida unaqa case yo'q ekan. Короче, 100 ga ma'mur bosamiz endi, nima qilamiz boshqa? 9000 onasini debsa, mana tushib bersa bo'ladimi? Tushib bersa bo'lmaydi deydi-yu. RP o'ynaymiz. Yo'q, RP emas endi, RP dedim o'tgan safar ham. 60 UC tashab berdim Telegramda bitta bolaga. 400 tushgan bo'lsa. Qani sekingina ovoz chiroyli chiqdi lekin.
Voy bala, mana bu qaranglar. Voy, 232 dan o'tib ketganini qaranglar. Yediraverdi-yu bolalar. Nechuk bolalar, sizlar ikkilanmasdan kommentariyaga shunday IDlarni yozib qoldiringlar. UC'larni tashlab beraman. Hozir bu bolani ham UC'sini redeem kodini saqlab qo'yganman. Telegram kanaliga tashlab qo'yaman. UC tushganini tashlab Telegramga tashlab qo'yaman. Sizlar ham ikkilanmasdan kommentariyaga ID raqaminglarni yozib qoldiringlar. Yuqori harf bilan bosamiz. Endi balans ko'tarishga harakat qilaylik endi. Ber, yedirma. Voy balla, mana bu qaranglar. Nima bu bolalar? Bolalar oqizvordi-yu. Endi kuchaytiramiz. Balans 10 ni 20 qilamiz. Agar shu joyda yutqizsak bo'ldi, tamom. Chiqaman men, ketaman men. 20 Bitcoin. Necha foiz? 47%. Yutqizsam ketdim bolalar. Voy bala. Voy, malades. Bolalar ko'rishinglar mumkin, ikkita promo kodga hozircha hech qancha UC chiqara olmadik. Endi bu safar omadimiz kelmadi, lekin nechuk kechagi videoni ko'rmaganlar bo'lsa, bemalol kirib ko'rishinglar mumkin. To'xtinglar-da. Video tugamadi hali. Qaysini o'chirar ekan? 1 2 3 uchtadan bittasi. Doimo o'rtasidagini o'chirib kelar. Mana 800 bor ekan. 600, voy bala. Doimo o'rtadan o'chirardim. Endi davay pastdagini o'chiraman. 14 ga sotish nima bu bala? Nima bu? Qani boyagi 14 im? Beringlar menga 14 . Shuni ko'tarishga harakat qilaman men. Ha bo'ldi, bu ham sotildi. Buni yana kuchaytirishga kiramiz. 19 qilamiz eng kamida. 19 ga kesga kirib bosamiz. Shunda ham bermasa bilmadim. Nima bu bosilmayapti? Yangi olaydi. Sayt bug bo'lib qolyaptimi endi? Nima bu bolalar? 14 19 ga ko'taramiz. Shunda biz Jim ustoz degan kesni ochamiz keyin tepada. 19 ga kesni ochamiz. Shunday buni sotib yuboramiz. Endi standartni ochaman. Kezikidan suramiz bolalar. Yedirib bo'ldi bizda. Basharamizga qarab shapalaq qo'yib yuborgandek bo'ldi-ku bolalar. 20 Bitcoinimiz bor ekan. Biz hozir yuqori xavfga qo'yib bitta bo'lsamiz, menimcha open case'imiz tugaydi yoki davom etadi. Shunga bog'liq. Voy billahi, men omadni qaranglar. 400 dan o'tib ketdi boru. Qani? Men avpidan o'tib ketdi-yu. Tepasi 0.06%. Voy, malades sizlarga. 8 Bitcoinimiz qoldi. Короче, buni nima qilib ko'tarsak bo'lar ekan endi? Короче, baribir buni hozir ko'targandan foyda yo'q. UC chiqmaydi baribir. Nechuk bolalar? Ikkilanmasdan kommentariyaga ID raqaminglarni yozib qoldiringlar. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'linglar. Like'ni bosib, Telegram kanaliga o'tib qo'yishni maslahat beraman. Короче, bolalar, sizlar bilan Choriyev bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib, like'larni bosib, kommentariyada ID yozishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.